Shavel emasmi bu? Aldamayapsizmi? Bering, o'sma, bir ertaga o'sma qo'yaylik, oling E'zoza. Bular растушёвка qilib tashlagan qoshlarim, bu o'sma qo'yamiz endi. Rahmat. Shavel emasmi bu? Aldamayapsizmi? To'g'ri bo'lsa to'g'ri deyman. To'g'ri aldab yuring. U kecha kadrimizga ham честный kerakmi, честный kerakmi deb tushib qoldik. Dildora, berib yuboring. Rahmat. Bering, nechta bor yana? Bering o'sma. Hammamiz qo'yamiz. Bering. Hammasini bering. Boshqa зелень qo'ying. Qani зелень, bering зелень ingizni ham. Bugun bayram, vaqtli keting uyingizga. Qancha bo'ldi? Amaki, qancha bo'ldi? 25. Bering, hamma bering, qalampirizni ham bering, hammasini bering. Bering. Qancha bo'ldi hisoblangchi? Menga sanamay bering, nega olib qolyapsiz? Hammasiga 100 ming beraman, bo'ladimi? Bo'ladi. Bering, 200 ming bering. Voy, bu ham mengami? Voy, rahmat. Men kecha kadrimizda shu честный tushib qoluvdi o'zi. 2 ming bo'lsin. Yaxshi o'ynab, sog' salomat uyga keladi, mingga keladi, yaxshi oiladan olib. Aytganingiz kelsin.